Hayit dasturxoni uchun ekler tortini birgalikda tayyorlaymiz. Yurakchani bosib qo'ying. Ishimizni haqiqiy Mojito Fresh at Ochakova bilan salqinlab olishdan boshlaymiz. Qozonchamizni birinchi tagini baland olovda sut, sariyog', suv solib qaynatib olamiz. Keyin pasaytirib 125 gramm un solamiz. Unimiz shu holatga kelgandan keyin 10 minut sovishini kutib, bitta-bittadan tuxum chaqib, mikseringizni eng katta скорость ida mikser qilib olasiz. Qizlarjonlar, ahamiyat beringlar, massamizni o'ta suyuq emas, o'ta quyuq emas bo'lishi kerak. Menga shunaqa dumaloq qolib kerak bo'ladi. Men massamni 3 ga bo'lib, 80 gradusda 35 minutdan har bitta слой ini pishirib oldim. Umumiy hisobda 3 ta слой bo'ldi. Kremi uchun qaymoq, tvorog, сахарный pudra quyilguncha mikser qilamiz. Video tagida to'liq proporsiyani yozib qo'yaman, bittada o'xshab chiqadi. Xuddi videoda ko'rsatilgandek terishni boshlaymiz. Tortim yana ham mazaliroq bo'lishi uchun клубника, banan, malina bilan to'ldirdim. Eslatib o'taman, to'liq yozma retseptini video tagida описание da yozib qo'yganman. Bittada o'xshab chiqadi. Pishirgan yilida shunaqa ham oson tort bo'ladimi devorasizlar. Yurakchani bosib yaqinlaringizga videoni jo'natib qo'ying. Bilasiz-ku, ko'nglim ko'tariladi. Bu men uchun o'zgacha motivatsiya. Haqiqiy Mojito Fresh at Ochakova bilan bo'lsa yana ham mazaliroq. Kommentariyada eng yaxshi ko'rgan ta'mingizni yozib qoldiring. Hammanglarga tavsiya qilib qolaman.